السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Şu kunlarda dünyanın ahvali juda ham tezlik bilan yomonlashib bormoqda. Baxtiga qarshi ayrim musulmon guruhlar bunga sababchi bo'lmoqda. Musulmon davlatlarining rahbarlari o'zlarini islomga qarshi kuchlar ko'rishib olayotganini tushunmayaptilar. Islom yoki jihod nomi bilan bo'layotgan zulmlarning islom ta'limoti bilan hech qanday aloqasi yo'q. Shuningdek, hukumatlar o'z fuqarolariga qilayotgan zulmning ham islom ta'limoti bilan uzoqdan ham aloqasi yo'q. Ular islom ta'limotiga qarshi ishlamoqdalar va gunohlarni qatl etish islomning qayrida buyurilgan. Bular islom nomi bilan nafaqat g'ayri musulmonlarni qatl etmoqdalar, balki musulmonlarni ham qatl-am qilmoqdalar. Bunga begunoh kishilar, yosh bolalar, keksalar va ayollar ham kiradi. Musulmon davlatlarining kuchi borgan sayin zaiflashmoqda. Islomiy hukumatlar hech qachon kuchayib ketmasin va islomiy davlatlar iqtisodiy yoki tinchlik, omonlik jihatidan mustahkam bo'lmasin deb ana shu narsani islomga qarshi kuchlar xohlaydi. Islomiy davlatlarning rahbarlari va ular yordam bergan olimlar islomiy ta'limotlarni tushunmaydilar va tushunishni ham istamaydilar. Ular Alloh taolo yuborgan bu zamonning imomi va hidoyatchining gapini eshitishdan bosh tortishmoqda. Holanki u imomni Alloh taolo o'z va'dasiga muvofiq va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bashoratlari bo'yicha bu zamonda islomning haqiqiy ta'limotini dunyoda joriy etish uchun yuborgan. Biz qanaqa natijani ko'rmoqdamiz? Men zikr qilganimdek, islom dini tinchlik va adolatni o'rnatishda eng pesh qadamlardandir. U
İslami hükümetlerge tinçlik ve adaletini ornatış İslami hükümetlerinin asası burçudur deyip aytadı. Birok baxtiga qarshi o'shalar tinchlik va adolatni tilka para qilmoqdalar. Har bir musulmon mamlakatda fitna fasod bo'lmoqda va dushmanlar bundan foydalanmoqdalar. Bunga sabab shuki, hukumatlar xalqning yaxshiligi va osoyishtaligiga qaraganda o'zlarining manfaatlarini ustunroq tutmoqdalar. Musulman musulmanni qatl etmoqda. Rahbarlarda chidamlilik yo'q. O'tgan kunlarda Turkiyada qo'zg'olon bo'lgan bu isyonni islomiy ta'limot bo'yicha hech bir jihatdan oqlab bo'lmaydi. Biroq buning natijasida hukumat tutgan pozitsiya ham zolimonadir. Hukumatga qarshi bo'lgan barcha siyosiy muxoliflar mayli ular isyonga qatnashganlarmi yoki qatnashmaganlarmi bundan qat'iy nazar ularga qarshi chora ko'rilmoqda. Ular buni ham ko'rmoqdalarki, shunday ishlar natijasida erta yoki kech reaksiya yuz beradi. Biroq agar shunday zulm davom etsa, albatta reaksiya yuz beradi. Keyinchalik shu reaksiyani islomga muxolif kuchlar alangalatib, undan manfaat ko'radi. Katta kuchlar o'z qurollarini sotib ikkala tomonga hamdard bo'lib qoladilar. Iroq, Liviya, Suriya va hokazolarning ahvollarini ko'rib ham musulmon rahbarlar tushunmayaptilar. Agar Qur'on ta'limotiga diqqat qilmasalar va musulmon bo'lib yashamasalar, mayli, aqlning taqozosi shuki, o'ylanib turib chora tadbirlarni ko'rsinlar. Ular musulmonlarning ixtilofidan yoki ularning mamlakatlaridagi notinchlik va beqarorlikning foydasi kimga tegib turganini kuzatishlari kerak. Biroq buni tushunmayaptilar. Musulmon davlatlar uchun shu kunlarda duo qilish lozim. Alloh taolo bularga aql bersin. Yana terrorist guruh va uyushmalar bor. Ular g'arb davlatlarida begunoh kishilarni qatl etishdek zolimona va vahshiy ishlar orqali islom nomini bulg'amoqdalar. Ehtimol islom nomini qoralash uchun ana shu islomga qarshi kuchlar g'ayri musulmon davlatlarda shu ishlarni qildirmoqda. Bu orqali islom ham badnom bo'ladi, hamda shu kuchlar ularga yordam berish va dunyoni terrorchilikdan saqlash bahonasi bilan shu mamlakatlarda o'zlarining bazalarini ham barpo qilib olishadi. Agar bular islomning haqiqiy ta'limotini bilganda edi, ular bilishi kerak edi. Islom begunohlarni qatl etish, aeroportlar va vokzallarda musofirlar, yosh bolalar, ayollar, keksalar hamda betob kishilarni qatl etish, cherkovlarga borib odamlar va pastirlarni qatl etish islom ta'limoti emas. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam jang uchun qo'shinni jo'natganlarida shunday deb ko'rsatma berar edilar. Ayollar, yosh bolalar, keksalar, rohiblar va pastirlarni qatl qilmaslik kerak. Qatl bir yoqda tursin, musulmonlarga qarshi qurol ko'tarmaydigan hamda jangga qo'shilmaydigan kishiga ham hech zarar yetkazmaslik kerak.
Demek Kur'an-ı Kerim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin talimatı o zat sallallahu aleyhi ve sellem'nin hulafayı raşidini ve sahabaları radiyallahu anhum'nin hiçbir amellerden bu talimat isbat topmaydı. Allah Teala dinimiz namını İslam deyip koygan bu namgina terörçilik ve zulmü sitemini rad edip tinçlik, amanlik ve asayiştalik haberini beradı. İslam tinçlikde kalış ve tinçlikini muhayya etiş manasını bildiradı. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Vallahu yadu ila daris salam de merhamet kıladı. Yani Allah Teala tinçlik ve amanlık uyu tamam çağırlaydı. Bir hakiki Müslüman kişi namaz okuyanda Allah Teala'nın fazl merhametini soraydı. Bırak bu zalim kişiler Kur'an-ı Kerim'ni tan almaydılar ve onga amel kılmaydılar. Namazlarını okumaydılar. Ular ozlariga bir yenge din ve şeriyetini yasab olganlar. Demek bir hakiki Müslüman kişi Allah Teala'dan tinçlik ve salametlikni soraganda hamda namaz okuganda fitna, şohluk ve fisku fucurdan saklanadı. Allah Teala namaz, yoman ve nacoya işlerden man etad edip merhamet kıladı. Yana İslam salamını rivayelantringlar ve tinçlikini tarkatınlar deyip aytadı. Assalamu aleyküm ne aytış fakat Müslümanlar bilen çeklenmeydi. Ama bugünkü günlerde Pakistan'da o yerdeki kanunlar boyunca mullalar bunga egale kılıp Müslümanlardan taşkarı hiç kim assalamu aleyküm deyip aytolmaydı. Aynıksa Ahmediler umumun assalamu aleyküm ne aytolmaydılar deyip aytışadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin davrida hiç ajratmay hammalariga salam aytilar idi. Men İslam'nın tinchlikni o'rnatish uchun ba'zi fazilatlarini qisqacha aytib berdim. İslam'nın biron bir buyrug'ini batafsil ko'rsak, u tinchlik, omonlik va salomatlik dinidir. Terrorchilik dini emas. Odamlarning qalbini zabt etish kerak bo'lsa, İslam'ning talimatini dunyoga tarqatish kerak bo'lsa, ana shu ishlarni radikal odamlar hamda olimlarning o'zlari to'qib olgan ta'lim bilan emas, balki İslam'ning go'zal talimati bilan amalga oshirish mumkin. Biroq bu yo'lni Alloh taolo bu davr uchun imom qilib yuborgan kishigina ko'rsata oladi. Allah Teala kimni hakim ve adil kılıp adaletini ornatış için yubargan bolsa, o kişi yine onu ornata oladı. İslam'ın güzel talimatını Allah Teala şu makamga tayinlegen kişi yine tarikata oladı. Biz Ahmediler baktılımız. Biz şu zaman imamı Mesih-i Mevud hamda Mahdi'ni kabul kılıp, dünyanın ana şu zulmlarına koşuluştan saklandık. Hazret Mesih-i Mevud aleyhisselam bir cayda şunda deydiler. İslam oğuz talimatını iki kısımda bulgan. Birincisi Allah Teala'nın hak hukukları, ikincisi ise bandalarının hak hukuklarıdır. Allah Teala'nın hak hukukları şu ki onu itaatga layık zat deyip düşünsün. Bandalarının hak hukukları şu ki Allah Teala'nın hilkatiga hamdardlik kursatsın. Birovga diniga muhalif bo'lganligi uchun aziyat yetkazish to'g'ri emas. Hamdardlik va yaxshi muomala alohida narsa. Din bo'yicha ixtilof bu boshqa narsa. Musulmonlarning jihodning noto'g'ri tushunchasiga ega bo'lgan guruhi ular ham kofirlarning mol-mulklarini noto'g'ri yo'l bilan tortib olishni joiz deb tushunishadi. Bu kishilar menga nisbatan ham
uning mol mulkini tortib olinglar, fatvasini berganlar. G'ayri ahmadiylarning ana shu fatvasi ahmadiyya jamoatining kishilari uchun bugungi kunda ham bor. U zot alayhissalom deydilar, bu g'ayri ahmadiy mullalar ahmadiylarning va masihi maud alayhissalomning mol mulklarini tortib olinglar deb fatvo berganlar. Hattoki ular bularning ayollarini olib qochinglar deb ham fatvo berganlar. Halbuki islomda shunday nopok ta'limotlar yo'q edi. U bir toza va musaffo din edi. Islomning misolini biz shunday keltira olamizki, xuddi bir ota o'zining haq huquqlarini xohlaganidek, ya'ni farzandlari bir-biri bilan hamdard bo'lsin. Ular bir-birini o'ldirmasinlar. Xuddi shunday islom ham xohlaydiki, Alloh taolaga hech kim sherik bo'lmasin. Bu bilan birgalikda shuni ham xohlaydiki, inson bolasining o'rtasida mehru muhabbat va birlik bo'lsin. Demak, musulmonlar ana shu ta'limotni o'zlashtirib, islom shon-shavqatini qaytadan tiklay oladilar. Ya'ni ular Alloh taolaning haq huquqlarini ham tanisanlar va o'zaro bir-birining haq huquqini ham bilib olsinlar. Inson bolasining o'rtasida u qaysi dinga mansub ekanligidan qat'iy nazar mehr muhabbat foyda qilishga harakat qilsinlar. Zulm bilan begunoh masumlarni qatl etishning o'rniga islomning salomatlik va tinchlik sevar qilish bilan qalblarni yarador qilib Alloh taolo va uning payg'ambari sallallohu alayhi va sallamning qadamlariga olib kelinglar. Xudqushlik hujumlari yoki zulm qilib Alloh taolaning noroziligini sotib olish o'rniga uning mehr muhabbati va yaqinligini hosil qilishga harakat qilinglar. Islom og'ushini otaning mehr muhabbat va marhamat soyasiga aylantiringlar. O'zlaringizning zolimona ishlaringiz sababli islomga e'tiroz va hujum qiluvchilarga yanada fursatlar bermanglar. Agar bular o'z ishlaridan qaytmasalar, esda tutsinlarki, ular dunyoviy hila nayrang va hujumlar bilan hech qachon islomni dunyoda tarqata olmaydilar. Biz ahmadiylar ham esda tutmog'imiz kerakki, bu adashganlar islom nomi bilan qiladigan har bir hujum oldingisidan ko'proq burchlarimizni ado etishga e'tiborlarimizni qaratuvchi bo'lishi kerak. Islom badnom bo'ladigan har bir ish harakatlardan so'ng mening dinim tinchlik va omonlikka asoslanadi deb dunyoga bildirishimiz kerak. Bizdan har birimiz shuni xabar qilishimiz kerakki, agar islomga ergashganlardan birortasi tinchlik va omonlikni buzadigan biron bir ish qilsa, u amal u kishi yoki guruhning shaxsiy hamda o'z manfaatlarini hosil qiluvchi amaldir. Islom ta'limoti bilan uning hech qanday aloqasi yo'q. Bu umuman noto'g'ri ishlardir. Buning mas'uliyati islom ta'limotiga emas, uni bajargan kishilargagina yuklanadi. Ahmadiyya jamoati har bir mamlakatda buning uchun harakat qilmoqda. Bu Alloh taolaning fazl marhamatidir. Endi Alloh taolaning fazl marhamati bilan ommaviy axborot vositalari orqali ham uning yaxshi ta'siri o'tkazilmoqda. Ularning maqola yozuvchilarining o'zlari buni qayd etishadi. Fransiyada bir pastorning qatli to'g'risida bir jurnalist yozdi. Bu amal e'tiborimizni shunga qaratmoqdaki, dunyoda diniy urush boshlanib bo'ldi. Biroq yana o'zi yozadiki, bu haqiqat emas. Bu din nomi bilan manfaat parast va ruhiy kasallarning urushidir. Rim papasi ham
Şunday dep juda yaxşı bayanat bergen. Toğrı, bu halkara uruşdır. Biroq bu dini emas, balki manfaatlar uruşudur. Bu uruş manfaatparast kişilarnikidir. Sababi hiç bir din zulmga tarbiya bermaydi. Demak, hozirgacha g'ayrimusulmonlar o'zlari o'z kishilarining havurini bosib kelmoqdalar. Biroq bu zulmlar ko'payib ketsa, reaksiya ham albatta bo'ladi. Shu sababdan islomning tinchlik payg'omini dunyoning har bir joyida yetkazish mas'uliyatimiz ham ko'payib ketgan. Demak, bir tomondan shunday bo'layotgan bo'lsa, ikkinchi tomondan shunday kishilar ham borki, ularga bizning payg'omimiz yetib borgan. Biroq ular unga salbiy tus berishga harakat qilishadi. Bir kishi menga yozgan, shoyat u islomdan murtad bo'lgan kishidir. U men nomimdan suratimni yopishtirib Twitter orqali shunday deb yozdi. Islom tinchlik dini va payg'ambar sallallohu alayhi va sallam zulm va sitamdan man etganlar. Biroq keyin davom etirib masxara qilib turib yozadiki, bu buyruq ayollar uchun emas, islomni tark etganlar uchun emas, murtad bo'lganlar uchun emas, u uchun emas, bu uchun emas va hokazalarni yozdi. Demak, shunga o'xshagan kishilar Ahmadiyya jamoati islomning tinchlik sevar din ekanligini taqdim etayotgan tasviridan odamlarning ta'sirlanayotganligini yo'qqa chiqarish uchun harakat qilishadi. Bu bugungi ijtimoiy tarmoqlar vositasi Facebook, Twitter va hokazolar orqali 100 minglab kishiga yetib boradi. Demak, shunaqa kishilarni kuzatib, ularga javob berish bizning ishimizdir. Hali dunyoga islomning haqiqiy payg'omini yetkazishning katta ishi bordir. Uni biz qilishimiz kerak. Mayli, oldin ham jamoat orqali islomni dunyoga ko'p tanishtirganmiz. Biroq bu ish yetarli darajada bo'ldi deb ayta olmaymiz. Islomga g'ayri musulmonlar tomonidan va Ahmadiyya jamoatiga esa musulmonlar tomonidan qarshilik bo'lmoqda. Qarshilikning ana shu davrida biz juda ham hikmat bilan ishlashimiz kerak. Islom dunyoda tarqalishi kerak bo'lgan dindir, inshaalloh. Bunda hech qanday shak shubha yo'q. Islomning ikkinchi rivojlanishi Ahmadiyya jamoati orqali bo'ladi, inshaalloh. Bunda ham hech qanday shak shubha yo'q. Alloh taolo buni ham bitib qo'ygan. Biroq biz harakat va duo qilishimiz kerakki, rivojlanishning bu manzaralarini o'z hayotimizda ko'rib olsak, bizning kamchilik va nuqsonlarimiz bu rivojlanishni bizdan uzoqlashtiradigan bo'lmasin. Demak, o'z kamchiliklarimizni yopish hamda Alloh taolaning fazl marhamatini tortish uchun mehnat va duolar qilishimiz kerak. Men aytganimdek, islomga muxolif kuchlar va bizga esa nomigagina olimlarning orqasidan ergashadigan musulmonlar qarshilik qilmoqdalar. Biroq biz har qanday qo'rquvni bir yoqqa qo'yib, Hazrat Masihi Maud alayhissalomning missiyasini amalga oshirish uchun harakat qilishimiz kerak. Ba'zi jurnalistlar shu savolni ham berishadi. Yevropada ham, Shvetsiyada ham ish safarim mobaynida bir jurnalist sizlarga radikal guruhlar tomonidan qarshilik qilinadi. Jonlaringiz tahdid ostida bo'lsa, sizlar qanday ishlay olasizlar deb savol berdi. Men aytdim, ha, shubhasiz, menga tahdid bor. Jamoat a'zolari ham tahdid ostidadirlar. Biroq bu tahdidlar bizni
işimizden toktata olmaydı. Hazır xof xatır her bir joyda bar. Sizga ham xof xatır bar. Bu yerde Ahmadi yoki gayri Müslüman degen masala emas. Kimde kim bu manfaat parast adımlarının iş rejalariga amal kılmasa yoki ularını makullamasa onun canı tahdid ostidadir. Biroq Ahmadilarga milletçe hamda İslam'ga muhalif guruhlar ham karşıdırlar. Bizga her iki tamamdan ham tahdid bor. Baribir bir mümin kişi bu narsalarni e'tiborga olmaydi. U o'z iymonini mustahkam tutadi. Hamda har bir Ahmadi o'z iymoniga sobit qadamlik bilan qoyim bo'lib turadi. Inshaalloh. Dunyoning hozirgi ahvollariga ko'ra har bir Ahmadi har qanday fitna fasoddan saqlanish uchun hamda jamoat sifatida dunyoning har bir joyida fitnachilarning fitnasidan saqlanish uchun bu kunlarda duolar va sadaqaga e'tibor berishimiz kerak. Bunga ko'proq e'tibor qaratishimiz kerak. Sababi men aytganimdek dunyoning ahvoli yomondan yomon bo'lib ketmoqda. Alloh taolo uning dini islomni badnom qiladigan islom nomidan zulmu sitam qilib turgan fitnachilarning fitnasini ularga qaytirsin. Alloh taolo tezroq ularning ushlanish sabablarini paydo qilib barcha balo va qiyinchiliklarni uzoqlashtirsin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir marta duoga e'tibor qaratib shunday dedilar: Kim uchun duo eshigi ochilsa, go'ya u uchun rahmat eshiklari ochildi. Alloh taoladan so'raladigan narsalardan unga eng sevimlisi undan salomatlikni so'rashdir. Uning panohiga kelish unga sevimliroqdir. So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi va sallam deydilar: Duo kelgan sinovga qaraganda kelajak sinovga qarshi ko'proq naf keltiradi. Ay Alloh taolaning bandalari, duo qilib turish sizlarga farz. Yana bir joyda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday deb marhamat qildilar: Alloh taolo nazdida duodan ko'proq izzat ehtiromga loyiq narsa yo'q. Yana payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sadaqa to'g'risida sinov va alovdan saqlanish uchun sadaqa beringlar deb marhamat qildilar. Hattoki payg'ambar sallallohu alayhi va sallam har bir musulmon uchun sadaqa berish farz deb ham aytganlar. Sahobalar kimda hech narsa bo'lmasa u nima qilsin deb so'raganlarida u zot sallallohu alayhi va sallam dedilar: U ma'ruf gaplarga, ya'ni islomiy ahkomlarga amal qilsin. Yomon gaplardan tiyilsin. Ana shu narsa u uchun sadaqadir. Biroq uning ma'nosi shu emaski, kim o'z mol-mulkidan sadaqa berib qo'ygan bo'lsa u ma'ruf gaplarga amal qilmasin hamda yomon gaplardan tiyilmasin. Chunki u sadaqani berib qo'ygan. Aslo bunday emas. Bu Alloh taolaning o'z bandalariga nisbatan fazl marhamatidir. Ya'ni biror kishi majbur bo'lsa, sadaqa berish uchun hech narsasi bo'lmasa, u kishining solih amallar qilishi va yomon amallardan tiyilishi sadaqa bo'lib qoladi. Aks holda biror kishi solih amallar qilmasa va yomon ishlardan tiyilmasa, unda uning mol-mulkining sadaqasi ham hech ahamiyatga ega emas. Xuddi riyokorlik bilan o'qiladigan namozning ahamiyati yo'qligi va namoz o'quvchining betiga uriladigan namozlarga o'xshab, bunaqa sadaqaning ham hech ahamiyati yo'q. Bir mu'min kishidan ana shu narsa kutiladiki, u sadaqa qilganda, duolar qilganda
o'z amalini ham Alloh taolaning roziligiga muvofiqlashtirishga harakat qilsin. Shunday holat paydo bo'lganda u Alloh taolaning fazl marhamatlarini tortishga sababchi hamda qiyinchilik va balolardan insonni saqlaguvchi bo'lib qoladi. Bu haqda Hazrat Masih Ma'ud alayhissalom bir joyda shunday deydilar: sadaqa va duo bilan balo uzoqlashadi. Yana duolarning mustajob bo'lishi uchun qanaqa holat bo'lishi kerak? Bu haqda Uzod alayhissalom deydilar: duoning mustajob bo'lishi uchun shu narsa ham lozimki, inson o'zida pok o'zgarishni paydo qilsin. Agar u yomonliklardan saqlanmasa va Alloh taolaning haq huquqlarini buzsa, unda duolarda hech ta'sir bo'lmaydi. Demak, Alloh taolaning had-hududlari ichida bo'lib turib, duo va sadaqalarga ko'proq urg'u berishga harakat qilishimiz kerak. Toki biz Alloh taolaning fazl marhamatlarini tortuvchi bo'lib qolaylik. Hazrat Masih Ma'ud alayhissalom bir joyda duolarga e'tiborlarimizni qaratib shunday deydilar: men doimo duo qilaman, biroq sizlar ham duo qilib turishlaringiz kerak. Namozlarni o'qib, tavba qilib turinglar. Shunday holat paydo bo'lganda Alloh taolo o'zi muhofaza qiladi. Agar uyda bir kishi ham shunday bo'lsa, Alloh taolo u sababli boshqalarni ham muhofaza qiladi. Ya'ni Uzot alayhissalom deydilar: kimlarda o'ziga xos iymon bo'lsa, Alloh taolo ularga qaraydi va o'zi ularni muhofaza qiladi. Uzot alayhissalom deydilar: kimlarda o'ziga xos iymon bo'lsa, Alloh taolo ularga qaraydi va o'zi ularni muhofaza qiladi. Uzot alayhissalom deydilar: Alloh taolo hech qachon biron bir rostgo'y kishi bilan vafosizlik qilmaydi. Butun dunyo unga dushman bo'lib, unga qarshilik qilsa ham, unga hech zarar yetkaza olmaydi. Alloh taolo ulkan kuch va qudrat egasidir. Inson iymon kuchi bilan uning muhofazasi ostiga kelib, uning kuchlari va qudratlarining ajoyibotlarini ko'radi. So'ngra u hech qanday haqoratni ko'rmaydi. Esda tutinglar, Alloh taolo eng kuchlilarning kuchlisidir. U zot alayhissalom deydilar: balki u o'zining amridan ham g'olibdir. Chin qalbdan namoz o'qinglar va duolar qilib turinglar. O'zlaringizning barcha qarindoshlaringiz va yaqinlaringizga ana shu ta'limotni o'rgatinglar. Butunlay Allohniki bo'lib, hech kim ziyon ko'rmaydi. Ziyonning asosiy ildizi esa gunohdir. Demak, biz samimiy bo'lib, Alloh taolo oldiga egilib, undan yordam so'rashimiz kerak. U barcha balolar va qiyinchiliklarni uzoqlashtirsin. Dushmanni muvaffaqiyatsizlikka uchratsin. Muxoliflarning jamoatga qarshi har qanday ish choralari, hilalari va hujumlarini yo'qqa chiqarsin. Alloh taolo bizga Qur'oni Karimda ba'zi duolarni o'rgatgan, ularni anglab o'qish kerak. Hazrat Masih Ma'ud alayhissalom Qur'onning duolar to'g'risida bizga rahnamolik qilib, shunday muhim narsani bayon qilganlar. Alloh taolo Qur'oni Karimda o'rgatgan duolarni shuning uchun aytib berganki, mu'min kishi samimiy bo'lib, bu duolarni so'raganda Alloh taolo uni mustajob qilsin. Demak, balolarning uzoqlashishi va fitnalardan saqlanish uchun biz shu Qur'onning duolarga urg'u berishimiz kerak. Biz umuman namozda o'qiydigan duoni Alloh taolo Qur'onda o'rgatgan. Hazrat Masih Ma'ud alayhissalom ham bu duoni ko'proq o'qishga e'tiborimizni qaratganlar. U duo quyidagichadir: Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Ya'ni: ay Parvardigorim, bizga bu dunyoda ham yaxshilik ato etgin
va oxiratda ham yaxshilik ato etgin hamda bizni alov azobidan asragin. Hazrat Masih-i Maud alayhissalom bu haqda shunday deydilar: inson o'z nafsining asoyishtaligi uchun ikki narsaga muhtoj. Birinchisi, dunyodagi qisqa hayotda duch keladigan musibatlar va sinovlardan omonlikda bo'lish. Ikkinchisi, Alloh taoladan uzoqlashtiradigan fisqu fujur va ruhoniy kasalliklardan najot topish. Dunyodagi yaxshilik shuki, jismoniy yoki ruhoniy har qanday balo va jirkanch hayot hamda rasvolikdan saqlansin va fil oxirati hasana da oxiratdagi yaxshilik ham bu dunyodagi yaxshilikning samarasidir. Ya'ni bu dunyodagi yaxshilikning mevasi oxiratdagi yaxshilikdir. U zot alayhissalom deydilar: agar dunyoda insonga yaxshilik ato etilsa, unda oxiratda ham yaxshilikni umid qilsa bo'ladi. U zot alayhissalom alov azobidan saqlanish to'g'risida shunday deydilar: shu yerda alovdan murod faqat qiyomat kuni bo'ladigan alov emas, dunyoda ham minglab turli alovlar bor. U zot alayhissalom shu haqda deydilar: tashvishlar, tahdidlar, qarindoshlar bilan aloqalar va kasalliklar, ularning barchasi bunga kiradi. U zot alayhissalom deydilar: mo'min kishi barcha alovlardan saqlanish uchun duo qiladi. Yana sobit qadimlik uchun duo bor. Hozirgi yomon ahvolda, sinovlarda ba'zida inson sobit qadimlik ko'rsatmaydi. Dushmanga qarshi Alloh taolaning yordamini hosil qilish uchun va sobit qadimlik uchun duo o'rgatgan. Bu duo quyidagicha: Rabbana ghfirlana zunubana va israfana fi amrina va sabbit aqdamana va ansurna alal qawmil kafirin. Ya'ni ay parvardigarimiz, xatolarimizni va amallarimizdagi nohaqliklarimizni kechirgin va qadamlarimizni sobit qilgin hamda kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin. Hazrat Masihi Maud alayhissalom shu haqda deydilar: demak, ko'rinib turibdiki, agar Alloh taolo gunohlarni kechirguvchi bo'lmaganda edi, shunday duoni hech ham o'rgatmas edi. Qur'oni Karimning yana shunday duosi bor: Rabbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Ya'ni ey parvardigorim, albatta sen menga nimaiki yaxshi narsani nozil qilsang, o'shanga men muhtojman. Bu duoni ham qilib turish kerak. Qur'oni Karimda yana ko'pgina duolar bor. Ularni Alloh taolaning fazl marhamatlarini tortib turish uchun o'qib turishimiz kerak. Men aytib o'tganimdek, Hazrat Masihi Maud alayhissalom aytib berganlarki, Alloh taolo Qur'oni Karimda bu duolarni zikr qilgan. Bu duolarni inson samimiy bo'lib Alloh taoladan so'raganida u ularni qabul qilishi uchun zikr qilgan. Yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va Hazrat Masihi Maud alayhissalomning duolari bor. Hazrat Masihi Maud alayhissalom o'zining bir duosi to'g'risida: bu menga ilhom nozil bo'lgan, ya'ni Alloh taolo menga o'rgatgan, deb marhamat qiladilar. Bu duo quyidagichadir: Rabbi kullu shay'in khadimuka, Rabbi fahfazni vansurni varhamni. U zot alayhissalom deydilar: mening qalbimga buning ismi azim ekinligi solingan. Bu shunday kalimalarki, kimki ularni o'qisa, u har qanday ofatdan najot topadi. Alloh taolo jamoatni ijtimoiy shaklda va jamoat a'zolarini shaxsiy tarzda ham har qanday fitnadan saqlasin va muxoliflarning fitnalarini ularning o'zlariga qaytirsin. Musulmonlarga aql ato etsinki, ular Alloh taolo yuborgan kishining ovozini eshitib, yagona ummat bo'lib turib, islomning tinchlik sevar va go'zal ta'limotini qoyim qiluvchi va taratuvchi bo'lsinlar.
Namazdan keyin men uchta janoza namozini o'qitaman. Birinchi janoza belizlik Evan Varnan sohibnikidir. U o'tgan kunlarda 49 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Marhum beliz jamoatining ilk ahmadiylaridan bo'lib, hozirgi kunga qadar targ'ibot kotibi bo'lib ishlamoqda edi. 2014 yili Angliyadagi yillik yig'ilishga ham qatnashgan, juda ham samimiy, ixlosli ahmadiy edi. U kishi o'zi biroz muddat oldin bayt qilib jamoatga kirgan, biroq samimiyligi, vafosi va jamoat bilan aloqasi shunday ediki, ehtimol u eski ahmadiylarda ham bo'lmasa kerak. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin va shunday samimiy kishilarni Alloh taolo jamoatga ato etib tursin. Ikkinchi janoza Sayyid Nodir Sayyidannikidir. U kishi Ravvada o't o'chiruvchi va qutqarish bo'limining boshlig'i edi. Otasining nomi Sayyid G'ulom edi. 2016 yilning 23-iyul kuni Islomoboddagi PIMS nomli shifoxonada 55 yoshida yurak xuruji natijasida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Uning buvisi 1905 yili Qohat shahridan xat yozib, Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayt qilgan edi. Biroq uydagi boshqalar ahmadiy bo'lmagan edilar. Sayyid Nodir Sayyidan sohib 1982 yili o'zi mustaqil o'rganib chiqib bayt qilgan edi. U Karachi shahrida bakalavrlik diplomini oldi. Keyinchalik 1989 yili Karachidan Islomobod shahriga ko'chdi. Xudomul Ahmadiyada rayon miqyosida bir necha lavozimlarda ishlashga imkoniyat topgan. Rayon bo'yicha umumiy kotib hamda xalqqa xizmat ko'rsatish bo'limida ham ishlab turdi. Har qanday joylarda tibbiy lager o'rnatishga ham kuch-quvvat topgan. Xudomul Ahmadiyada yozuvchilar uyushmasiga yetakchilik ham qilgan. 1999 yili Islomoboddan Ravvaga ko'chdi. So'ngra 2000 yili u o'z hayotini bag'ishlab qo'ydi. Men zikr qilganimdek, Xudomul Ahmadiyaning o't o'chiruvchi va qutqaruvchi bo'limining boshlig'i bo'lib ishlagan. Shuningdek, sport saroyining ham boshlig'i bo'lib ishlagan. Judo, karate hamda kurash san'atining juda ham mohiri edi. U kishi xalqaro miqyosdagi kurash san'atining ham mohiri edi. Boshqa davlatlarda Pokiston vakili bo'lib ishtirok etgan. Ravvada ham xudom va yosh bolalarga judo karate o'rgatgan. Xilofat bilan juda samimiy aloqasi bor edi. Juda ham ixlos va vafo bilan xizmat qiluvchi inson edi. Juda ham sodda tabiatli edi. Doimo kulib turadigan ochiq yuzli inson edi. Tobi qanchalik qochgan bo'lsa ham, qanchalik qiyinchilik bo'lsa ham doimo xursand bo'lib turar edi. Alloh taolo u kishi bilan u yerda ham u uchun va avlodlari uchun ham xursandchilik boisi bo'ladigan muomala qilsin. Alloh taolaning fazl marhamati bilan vasiyat tizimiga qo'shilgan bo'lib Ravvada dafn etildi. Zavjasidan tashqari uning ota-onalari ham barhayot. U kishi o'z orqasida 3 qiz va 3 o'g'ilni qoldirdi. Uning bir o'g'li Madrasatul Hifzda Qur'onni yodlamoqda. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. 3-chi janoza Amerikadagi Nyu-York jamoatining prezidenti muhtaram Nazir Ahmad Ayoznikidir. U kishi 2016 yilning 3-iyul kuni 69 yoshda vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Marhum 1947 yilning 23 may kuni Tanzaniyada tug'ilgan. 1977 yili Nyu-Yorkka ketdi. U yerda jamoat ishlariga o'z hissasini qo'sha boshladi. Oldin
moliya kotibi bo'lib ishladi. Keyinchalik 35 yil New York jamoatining prezidenti bo'lib ishladi. New Yorkdagi har xil namoz markazlariga har oy bir marta jamoatning targ'ibotchisi bilan borar edi. Moliyaviy qurbonlik va har qanday chaqiriqqa qo'shilar edi. Jamoat a'zolariga elektron pochta hamda xatlar orqali qurbonliklarga muntazam ravishda e'tiborlarini qaratib turar edi. Jamoat xizmatlarini juda ham ochiq ko'ngillik bilan ado etar edi. Umuman yoshlarga ham ishni o'rgatar edi. Ba'zida yetakchilar xizmat qiluvchilarning ikkinchi guruhini tayyorlamaydilar. Biroq bu kishida bu xususiyat bor ediki, u yoshlarga ishni o'rgatar edi. Toki ular jamoatga xizmat qiluvchilardan bo'lsinlar. U kishi masjid yoki namoz markazlarida biror bir tadbir yoki o'yinlar o'tkazilsa, yosh o'g'il va qiz bolalarni olib kelishni ham uyushtirar edi. Toki bolalar bu ishlar bilan band bo'lib tursin va zoya bo'lib ketmasinlar. Erkak va ayollarga har shanba yoki yakshanba kuni muntazam ravishda diniy darslarni uyushtirar edi. U darslar u yerda Tohir Akademiyasi nomi bilan hozir ham davom etib kelmoqda. New Yorkdagi Humanity First'ning direktori bo'lib ham ishlagan. Bu sohada ham u kishi ko'p ish qilgan. Har bir ishni o'zi bajarar edi. Agar namoz markazini tozalash kerak bo'lganda, prezident bo'lishiga qaramay o'zi tozalab qo'yar edi. Namozlarni qandasiz o'qir edi. Marhum vasiyat tizimiga qo'shilgan bo'lib, u yerda musiylar qabristoniga dafn etildi. Zavjasidan tashqari Asma Ayoz ismli yolg'iz qizi bor. Alloh taolo marhumni mag'firat qilib, unga rahm qilsin, uning darajalarini yuksaltirsin. 4-chi xalifa rahimahulloh bir marta u kishiga, siz Amerika jamoatlarida boshqalarga misol bo'ladigan prezidentsiz va doimo shunday bo'lib qolishingizga duo qilaman deb aytgan edilar. Alloh taolo yana shunday kishilarning tug'ilishini nasib qilsin. U kishi 35 yilgacha samimiy prezident bo'lib ishlashga kuch-quvvat topgan. Amerika jamoatining amiri va uning noibi ham yozdiki, bu kishi juda ham xoqsorlik bilan xizmat qiluvchi inson edi. Tashkiliy ishlarda jo'shqinlik bilan ishtirok etar edi. Boshqa kishilar bilan birga boshliq bo'lib emas, balki oddiy ishchi singari ishlar edi. Alloh taolo barcha vafot etganlarning darajalarini yuksaltirib, ularni mag'firat qilsin. Men aytib o'tganimdek, namozdan keyin ularning g'oyib janoza namozlarini o'qitaman. سال تک ان کو جماعت کے صدر اور مخلص کے صدر کے طور پر خدمت کی توفیق ملی. امیر صاحب امریکہ اور نائب امیر امریکہ نے بھی لکھا کہ بڑے انکساری سے خدمت کرنے والے تھے اور انتظامی کاموں میں دوسروں سے بڑھ کر شامل ہوتے اور دوسروں کے ساتھ مل کر ایک کارکن کی طرح بھی کام انجام دیتے، صرف افسر بن کے نہیں رہے. بہرحال اللہ تعالیٰ ان سب کے درجات بلند فرمائے، مخلوط کا سلوک فرمائے. نماز کے بعد جیسا کہ میں نے کہا، ان کی نماز جنازہ ادا کروں گا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله